Tasavvur qiling. Choyik pok bo'lib qoldi. Shunchaki tasavvur qil, sen yoshligingda eng peak, eng prime paytida to'ying bo'ldi. Yoningga begona odam kelib, senda 15 kun bor. Любой stranaga turmush o'rtog'ing bilan uchib ketgan bo'ladi, deyapti. Siz qayerdan tanlagan bo'lardingiz? Aniq Tailand emas. 5 minutda telep ketasan. Havo juda nam, issiq. Nimadir bo'lib politsiyaskiga yoki bansiga tushib qolishing mumkin. Ovqatlarga o'rgana olmaysan. 100% Tailand emas. Shuncha bo'lgan narsani atiga 20% aytib berdingiz. Qolgan 80% keladigan bo'lsa, bitta dona skuterda Tailand dengizlarida xohlagan ostrovingizga bora olishingiz. Dengiz bo'yida yaxshi ko'rgan odamingiz bilan quyosh chiqishini ertalabgacha kutishingiz. Siz o'sha zaparda ko'rishga o'rganib qolgan fillaringiz bilan aylanishingiz. Maymunlarni bo'lsa gapirmasa ham bo'ladi. Bu ham yetmaganiga, Pinterestda ko'rgan hayotingizda yashash mazza bo'lmasa, bundan yana nima mazza bo'lishi mumkin? Yana biletlaringizni arzongina, osongina qilib, aviasiz.uzdan olgansiz. Mendagi bir shu odam bormi hayoti? Yo'q. Hamma narsani bilsam deb xatda yaxshi. Biz molga kirdik-ku. Bunaqa narsalarni ko'rsangiz, rostdan ham odam yasaganmi, shuni deb o'ylab qolasiz. Inopensiya yasagan deyman senga. Piramidani ham shular qurgan, uni ham oynali nebeskropga chiqib, oynani ko'zlarimni ko'kartirib olganim yetmaganida 300 metrli oynaning nebeskropga chiqarib, oynaning ustida sakrashga nechi? sakraganga yarasha ardoqdan ketdim. Bunaqa xani monostроить qilib bergan murtanchikimga kabunka. Endi duo qilib seni xaroshlar chiqib chiqaman deyaptilar. Okay. Qatqa olib chiqing, qatqa olib. Endi men xarosh chiqib yurmaganman, bilmayman. O'shanga sizlar kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi videoda eshitamiz, qayerda bo'lish kerak. Poka-poka.